Bu videomiz грузовой va легковой vulkanizatsiya akalarimiz uchun bag'ishlanadi. Vulkanizatsiya uchun nima tovarlarimiz bor? Hozir birma-bir sanab ko'rsatib, narxlari bilan aytib o'tamiz. Bu videoni layk bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Сосок imizni TRT 414 70 ming so'mdan bir pachkasi. Kichkina datchiklar uchun mo'ljallangan сосок larimiz ham bor. 4,5 ming so'mdan qilib beryapmiz. Har xil turdilari bor. Bu yerda овальный, uchburchak, to'rtburchak variantlari. Qiladigan toshlarimiz ham bor. 5 grammlikdan boshlab 35 grammgacha. Hop, bunimiz 10 gramm ekan, 60 ming so'm. 15 grammlik 75 ming so'm. Hop, 20 grammlik 92 ming so'm ekan. Липучка larimiz bor, 60 grammlisi. 50 grammlik narxi 60 ming so'mdan, 60 grammlik narxi 72 ming so'mdan. Rostdan bahaybat 60 grammli qoqiladigan toshimiz 70 ming so'm turar ekan. Гайковерт larimizni tokda ishlaydigan, гайковерт larimizni havoda ishlaydigan, bular легковой ligi. Точила larimiz, yana aksessuarlarimiz bor. Штуцер, anaqa залатник buriydigan narsalarimiz bor. Hop, отвертка larimiz 3 ming so'mdan turadi bular. Грузовой ligi гайковерт imiz bor. 3000 newton metrli гайковерт imiz. Bundan tashqari batareykali Avtomaster brendidan гайковерт imiz bor. 1500 newton metr. Ikkita batareykasi, bitta charji bor, ya'ni зарядка si bor. Ikki silindrli dombkratlarimiz, Nanfang dombkratimiz, bir silindrli воздушный dombkratlarimiz bor. Kelsanglar, bemalol Avtomasterdan xarid qilsanglar bo'ladi. Подкачка lar mana 70 ming so'mdan. Hop, жгут larimiz 23 ming so'mdan ekan. Atigi qaramdaqa шила larimiz bor. Narxi 50 ming so'm. Kelib bemalol Avtomasterdan xarid qilsanglar bo'ladi. Боковой трещотка larimiz bor. Узкий joylarga bemalol kirib, ishingizni yengil qilib bitirib beradi. Грузовой chilar uchun bir katta yengilligimiz, o'zi ham og'ir ekan. Bu электронный гайковерт. Bu batareykasi, ikkita batareyka bo'ladi, bitta charji bo'ladi и электронный гайковерт. Buni bemalol mana bunaqa тележка larga qo'yib ham ishlatsanglar bo'ladi. Bundan tashqari 80 tonnalik dombkratimiz bor и сырой rezinalarimiz, попугай larimiz bor, ketmonlarimiz bor. Ручной yechaman desanglar, shlankalarimiz har xillari bor. 5 dan 8 gacha. Hop, 8, 12 variant 15 metrliklarimiz bor. Kelaverasizlar, Avtomasterda sizlarni kutib qolamiz. Agar kimda kim bularni kelib ola olmasa, bemalol pastki raqamlarga telefon qilib, доставка заказ qilsanglar ham bo'ladi. Shu yerdan chiqarib, Yandexdan bemalol joyinglarga yetkazib olamiz. 40 minutda sizga yetib boradi. Xudo xohlasa, Toshkent shahrida bo'lsangiz. Viloyatlarga шофёр kirgizsanglar, ularga ham tovaringlarni beraveramiz, joyinglarga yetkazib berishadi. Narxlari esdan chiqarib qo'ymaslik uchun, buni videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun сохранить qilib yoki tanish usta akalaringlarga jo'natib qo'yasizlar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.